Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz qadrdonlar, hammalaringga yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik tilagan holda navbatdagi telefon qilingan xonadonimizni xudo xolasa yakuniga yetkazib berdik. Bu xizmatimizni qadrdonlar Andijon viloyati Oltinko'lda ko'tarma chekda xudo xolasa chiroyli holatda yakuniga yetkazib berganmiz. Xo'p, qadrdonlar, sizlarga telefon ishlarimiz, dorixonamizga, shapkalarimizga chiroyli holatda qildik. Dorixonamizning chekalarini pianino holatda qilganmiz do'stlar. Shapkalarimizni esa trendiy kobra fasonimizdan qilganmiz. Eslatib o'tamiz, xizmatlarni hozircha vodiy bo'ylab amalga oshirmoqdamiz. 1 kvadrat tunikamizni atigi 135 ming so'mdan barcha xarajatlarini o'zimiz olib kelib, xonadon egasini ovora qilmagan holatda xudo xolasa qilib beryapmiz do'stlar. Mana bunaqa katta obyektlar bo'lsa, xudo xolasa uy egasiga chiroyli narxlarda xudo xolasa qilib beryapmiz. Bemalol bizga aloqaga chiqsanglar, xudo xolasa kelishadigan joylarini xudo xolasa kelishib, inshaalloh telefonlarni qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Buning ichiga reyka, samolyot, usta xizmat, dastlabki barchasi shu summani ichiga oladi qadrdonlar. Xo'p, joyni kvadratiga ham yo tunikani kvadratiga ham degan vatandoshlarimiz uchun joyni kvadratiga emas, ketgan tunikani kvadratiga hisoblanadi. Mana shu iminni ko'rib turgan fasoniylarda 1 kvadrat joyga 2 kvadrat atrofida tunika ishlatamiz do'stlar. Shularni inobatga olib telefon qilinglar, kelishimiz oson bo'ladi. Bo'lmasam 100 kvadrat joyim bor edi desanglar 100 kvadratga ketmaydi do'stlar. Eng kami 170, 180, 200, ba'zi fasonlarda undan ham yuqori ketadi. Xo'p, qanaqadir ma'lumot berishda kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak, bemalol kommentariyada yoki telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi. Vodiyliklar uchun xudo xolasa chiroyli holatdagi bomba skidkalarni qilib beryapmiz do'stlar. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.